Rasul Xidraliyev savol bermoqchilar, Liberal demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi. Assalomu alaykum. Rahmat so'z berganingiz uchun. Rahmat. Bir masala bo'yicha men izoh so'ramoqchi edimki, mana Hisob palatasini bugun ertalab e'lon qilgan ma'lumotlarda ketyapti. Soliq kodeksiga asosan, demak, avtomobil ishlab chiqaruvchi korxonalar, shu jumladan O'zbekistonda ham shu bilan shug'ullanayotganlar belgilangan yig'imlarni to'lash kerak. Bundan tashqari bu masala prezidentimiz 2019-yilda 497 sonli qarorda ham ko'rsatilgan ekan. Lekin mana shu hujjatlar o'rtasida bir-biriga nomuvofiqlikda ham voz ko'ryapmiz. Byudjet qonunida bu alohida yana tartib ketib qolgan ekanki, imtiyoz masalasi. Va shuning oqibatida mana 2020-yilning yanvar-sentyabr oyida birgina UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati tomonidan davlat byudjetiga 582.6 milliard so'm yig'im to'lanmagan. Ya'ni bular imtiyoz sifatida bundan foydalanishyapti. Menimcha bu hisob palatasining xulosasida keltirilgan, ochiq turibdi. Endi biz kelgusi loyihada ko'rdikki, kelajakdagi loyihada qarzni, ya'ni defitsitni yopish uchun qarz mablag'lari olish hisobidan buni amalga oshirish haqida biz loyihani ko'ryapmiz. Bu ham 35-18 trillion atrofida mablag' jalb qilinishi ko'zda tutilyapti. Endi o'zimizda shunaqa imkoniyatlar bo'lib turganda biz buni qarz bilan yopmoqchi bo'lib turibmiz. Bunda deyarli mantiq ko'rinmayapti. Shu bilan birga mana Xalq ta'limi vazirligini bir ma'lumotlari menga taqdim qilindi. Bu yerda aytilyaptiki, 10800 umumta'lim maktablarini 1752-tasi tezkor ravishda mukammal ta'mirga muhtoj turibdi respublika bo'yicha. 1228-ta maktab o'quvchilarining qatnov darajasi maktabga 1.8 koeffitsienti tashkil qilyapti. Ya'ni bolalar sig'mayapti maktablarga. Bizda shuncha birinchi darajali muammolarimiz turganda, lekin biz ma'lum bir yo'nalishga imtiyoz beryapmiz, davlatga tushishi mumkin bo'lgan o'sha nima tushumlardan mahrum qilyapmiz va savol paydo bo'lyaptiki, biz o'zi kimga yoki nimaga xizmat qilyapmiz biz harakatimiz bilan. Buni qanchalik izohlash mumkin va Moliya vazirligi kamiga loyihada keyingi yilgi loyihasida yana mana shu avtomobil ishlab chiqaruvchilarni, shu jumladan UzAuto Motors mana shu yig'imlarni ozod qilish bo'yicha yana taklif beryapti. Buni qanday tushunish mumkin? Marhamat, Sultan Abdurashid aka, qisqacha bo'lsin iltimos. Mikrofon. Gapiring, ishlayapti mikrofon. Mikrofon nimaga o'yin qilyaptilar? Yonib turibdi-ku. Marhamat, eshitilyapti. 3% yig'im, sotib olganlik yig'im, o'shani yetirganki, shu yig'imni avtosalonda sotib olganda, biz ishlab chiqarilgan avtomashinalar o'sha yig'im o'sha narx ichiga kirib ketadi va o'sha narxdan keyin fuqaro shug'ura to'lamaydi. Bo'lgan rasulga agar biz bu narsani keyingi yil bekor qiladigan bo'lsak, birinchi yanvardan hisob palatasiga shu gapga kirib 560 milliard hisoblagan bular. Bu degani 560 milliardni bizani xalq to'lib berish kerak qo'shimcha bo'lgan degan ma'noda. 3% yig'im to'g'risida gap ketyapti bu. Ya'ni fuqarolar yig'im to'g'risida gap. Yo'q, fuqarolar to'laydigan. Bular bugungi kunda qanaqa bo'ladi ro'yxati? Mana, mana to'rt rasulga xo'pmi? Hozir eshitib olaylik. Ikkita yig'im bor o'zi. Yig'im bor, 3% yig'im qonun loyihasi ko'zda turgan 2021-yilda ham bor bu narsa. Endi ikkita yig'im bor. Birinchisi yengil mashinalar bor, ishlab chiqilgan. Bularni biz 2 marta borib fuqaro to'lamaslik uchun biz buni avtosalonga o'tkazganmiz. Ikkinchisi bu agar ikkita fuqaro o'zi oldi shartnoma qiladigan bo'lsa, u borib gayri ro'yxatdan o'tkazganda ular savol boshqacha berildi-da. Savol aytildiki, va qaytaring savolingizni, aniq qaytaring. Mana bo'lsam aniq qaytarish. Soliq kodeksida avtotransport vositalarini sotib olganlik va O'zbekiston Respublikasi hududiga vaqtinchalik olib kirganlik uchun yig'im mamlakatni o'zida ishlab chiqarilgan avtotransport vositalar sotib olinganda yig'im qonun hujjatlarida belgilangan tartibda avtotransport vositalar ishlab chiqaruvchilar tomonidan to'lanishi belgilab qo'yilgan. Endi prezidentni 2019-yil 18-iyuldagi 497 sonli qarorida, demak, birinchi 2019-yil 1-oktyabrdan boshlab O'zbekistonda ishlab chiqarilgan yangi avtotransport vositalari sotib olganlik uchun yig'im ishlab chiqaruvchilar tomonidan to'lanishi belgilangan. Mana bu hisob palatasi xulosasi asosida beryapman. Buni tekshirib ko'rasizlar. Biroq UzAuto sanoat aksiyadorlik jamiyati tizimidagi avtotransport vositalari ishlab chiqaruvchilar tomonidan
2020 yil davomida yig'im to'lanmasdan kelinmoqda. Masalan, Uzavto Motors aksiyadorlik jamiyati 2020 yilda 9 oy davomida 582.6 milliard so'm to'lamagan. Bu imtiyoz qayerda o'tib ketgan degan savol ham qiziqtiryapti bizni, hozir bunga qidiryapmiz. Shuning uchun bu yerda qonunlarda balki noaniqlik hududda bordir. Bu byudjet o'tgan yilgi byudjet qonunida ketgan bo'lishi shuning uchun kamiga yana keyingi yilga yana bu imtiyoz ko'zda tutilyapti. Nimaga bunaqa bir-biriga zid ketyapti xatti-harakatlar? Shuni izohini so'rayapmiz. Balki buni alohida muhokama qilarmiz. Sultonov o'shataga tayyormisizlar? Bo'lmasa bir qo'mitaga kelib o'zingizlar bir batafsil nima qilinglar haligi. Qo'shimcha bo'lsam nimasini beramiz endi. Qo'shimcha alohida batafsil axborot tushuntirish beringlar bo'lmasa shunga. 21 yoki fraksiyada qilsanglar ham mayli, qo'mitada yoki Qo'shirbayev Rasul Qidralichdan bevosita nima qilinglar.